Assalomu alaykum. Xo'p, gurba do'stlar. Xo'p, hammangizga sog'liq tilagan holatda. Va mana Namangan viloyati Chortoq shahridan bir bemorimiz bor ekan. Sohiboyev Salohiddin. Mana hozir birinchi kelishlar ekan. Xudo xohlasa, mana o'zlari ham gapirib o'tadilar. Xudo xohlasa, mana Assalomu alaykum. Bizni Salohiddin turish klinikiga xush kelibsizlar. Qanaqa o'zgarishlar bor? Qanaqa o'zingiz ham ishlayapsiz yo'q deb. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli guruhdagilar, biz mana shu Salohiddin turmish klinikasiga keldik dastlab 16 fevral kuni. O'sha joyda biz mana nevaramni sudurgisi bo'yicha keldik. Sudurgi bo'yicha. Sudurgi berardi, bir kunda 4 marta bersa o'sha davomi 15-20 martagacha bo'lardi shu nimasida. Bu ham sudurgining bir turi ekan endi, Vesta diagnozini qo'yishgan, og'irroq turi deyishdi. Toshkentgacha bordik. Keyin mana shu Jalilov, doktor Jalilov ta'riflanishdi, shu yerda shifo topgan. Ana ham shaharlarimizdan ishlab keldik bu yerga. Hozir mana bugun 10 kun bo'ldi davolanayotganimizga. Undan tashqari klinikada mana hozir toza havo sihatgohiga ham keldik. Bedagi shu havosi deb lecheniyalari bir xil ekan-ku, lekin be havosiga valo keldi yana bu yerga. Sharoitlar yaxshi, zo'r. Sharoitlar juda chiroyli. Yaxshi. Bu mana bu hamshiralar, barcha xodimlarning muomalalari hammalari juda chiroyli. Xudo xolasa mana bugun 10 kun bo'lgan bo'lsa, o'sha jarayon deyarli pasaydi. Sudurga hozir birinchi etapda oldingi holati nech qanchada bo'ladi-yu, hozirgi qanchada qoldi? 4 marta bo'lsa bir kunda, o'sha davomida 20 ta, 30 tagacha chiqardi. Hozir endi mana 1 marta bo'ladi yoki 2 marta, 3 marta bo'lgan taqdirda ham soni yengil-yengil bo'ladi o'sha narsalarni. Ha, Alloh shukr, o'zgarish mana bu. Birinchi etapda lekin bu. Birinchi etapdamiz, xudo xolasa endi mana ta'siri, mana ukoldarning ta'siri albatta birdaniga bo'lib qolmadi, lekin mumkin shunchalik bo'ldi. Minnatdormiz. Doktorga umrlar uzoq bo'lsin bularni ham. Hamisha xalq xizmatida bo'lsin. Minnatdormiz. Keyiniga afsus qilmasizlar. Yo'q, keyinimizga afsus qilmaymiz. Xudo xolasa. Alloh shifosin bersin. Doktor nimalarda turib, oxirigacha yetkazamiz degan umiddamiz. Ilohim, hech bunday kasal bo'lmasin. Alloh hammalarga shifo bersin. Sog' bo'ling.